بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ربمز الله سبحانه وتعالى حمد صنالرمز برسن رسولمز سيكني پیغمبرمز دنیادگی هدایتچمز آخرتدگی شفاعتچمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم درود و صلواتلرمز برسن Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram Qur'on o'z kanali muxlislari, ushbu kanalning a'zolari, Qur'on shaydolari, Qur'on muxlislari, mu'min musulmon birodarlar, aka-uka, opa-singillar. Barchalaringizni kirib kelgan Eid Ramazon, Ramazon hayiti bilan muborakbod etaman. Alloh subhanahu va taolo bu qutlug' ayyomlarning barakotini hammalarimizga, xonadonlarimizga, yurt elimizga mo'l-ko'l qilib ato etsin. Mana 1438 hijriy sananing Ramazon oyini ham yakunladik. Qo'ldan kelgancha roza ibodati, taroveh ibodatlarini bajardik, xatmi Qur'onlarda qatnashdik. Alhamdulillah yurtimiz yana ham fayzga to'lib, yana ham barakotga to'lib, yana ham Ramazon tufayli gullab yashnab, go'zal bir tarzda Ramazon oyini o'tkazgan bo'ldik. Alloh subhanahu va taolo bu barakotni, bu yaxshilikni to qiyomatga qadar bizdan artmasin. Avlodlarimiz, kelgusi zurriyotlarimiz ham iymon, e'tiqod, ixlos ibodatda go'zal tarzda sobit qadam bo'lib borishlarini Alloh o'zi nasib aylasin. Hayit so'zi aslida id so'zidan olingan. Id takrorlanuvchi kun, ya'ni takrorlanadigan, qayta-qayta nishonlanadigan kun degani. Buni turkiylar biroz o'zgartirib hayit deb talaffuz qilishgan. Ikki so'zning o'zagi kelib chiqishi bir. Ya'ni bu bayram har yili takrorlanadi, har yili nishonlanadi. Mo'min musulmonlarning baxti saodati shundaki, bizning dinimizda barcha narsa yuksak axloq, go'zal odob, yuksak ma'naviyat eng go'zal, eng oliy maqsadlarga asoslangan. Mana bir oy roza ibodatini qo'ldan kelgancha ado etib, tunlari qoyim bo'lib xatm Qur'onlar qilib, ana o'sha ibodatlarni yakunida mu'min musulmonlar bayram qilib nishonlaydilar. Eson-omon Ramazon oyini o'tkazganlar. Allohga itoatda, ibodatda, xayr-ihsonda qo'ldan kelgancha harakatda bo'lganlari munosabati bilan mana shuni nishonlab Hayit bayramini o'tkazadilar. Bayram ham bizning dinimizda juda ham namunali tarzda insoniy axloqlar, buyuk oliy maqsadlar va juda ham betakror ko'rinishda o'tkaziladi. Shu bilan birga bu bayramni xayr-ihson, bir-birimizdan xabar olish, bir-birimizni tabriklash mana shunday bir-birimizga bir yaxshiliklar tilash bilan o'tkazamiz. Bu ham mo'min musulmonlarning go'zal bir axloqlari namunasi o'laroq namoyon bo'ladi. Xulosa qilib aytsak, bayram ham mana shunday shodiyonalik kunlarda ham mo'min musulmonlar o'zlari uchun ham, do'stlari uchun ham, yaqinlari uchun ham, jamiyatlari uchun, oilalari uchun, butun insoniyat uchun, hatto nabototu jamoat uchun butun borliqqa faqat yaxshilik ulashadilar. Faqat yaxshilik taqdim qiladilar. Faqat ezgulik talaladi bu mo'min musulmonlardan. Ular bayram tufayli biror bir nojo'ya ishga harakat qilmaydilar. Balki bayramlari ham eng yuksak axloqda, eng oliy bir odobda o'tadi. Siz bilan bizga mana shunday go'zal dinni, mana shunday bir buyuk ne'matni bergan Allohga hamd va sanolarimiz bo'lsin. Bejizga ajdodlarimiz bu dinni ming yillar osha ardoqlab kelmagan. Bejizga buyuk ajdodlarimiz bu dinga sadoqat bilan xizmat qilmagan. Bejizga ulug'larimiz bu dinni insoniyatga yetkazish uchun jonlarini tikib harakat qilmaganlar. Hamma-hammasi mana shu dinimizning go'zalligi, mana shu yaxshiliklarning sharofatidandir.
Allah subhanahu wa ta'ala bu günning barakatini hammamizga mo'l ko'l qilib ato qilsin. Hammalaringizni hayit bayrami bilan yana bir bor muborakbod etaman. Alloh o'zi baxtu saodat yor aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.